Hamaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 7-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. O'zim bilan bog'lanmoqchi bo'lsalaringiz, Telegram manzilimni video ostiga qoldirganman. Bemalol Telegramdan o'zingiz qiziqtirgan savollaringizni yozishingiz mumkin. Bo'lmasam, siz tayyor bo'lsangiz, biz darsligimizni boshlaymiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan HTML elementlariga, ya'ni taglariga CSSni 3 yo'l bilan qo'yishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni inline, ichki, tashqi. Inline. Bunda biz HTML taglarida style attributdan foydalangan holda CSSni qo'yishimiz mumkin. HTMLda ichki CSS. Bunda biz head tarkibida style tagini yozgan holda qo'yishimiz mumkin. Tashqi. Tashqi CSS fayldan foydalangan holda qo'yishimiz mumkin. Hozir esa sizlarga HTML taglariga CSSni 3 usul bilan qo'yishni brackets dasturida misollar yordamida tushuntiraman. Birinchi bu yerdan 7-chi dars papkasini yaratamiz. Noya directory 7-chi dars. Va ushbu bo'limni o'zida sichqonchamiz chat tugmasini bosib noy fayl ochamiz. Ushbu faylimizga qanaqa nom berishingizdan qat'iy nazar, oxirida .html bilan tugashi shart. Ya'ni 7-chi dars .html. Ozgina kattalashtiramiz sizlarga aniqroq ko'rinish uchun. Har doim kod yozish vaqtida birinchi doctype HTMLni kiritamiz. HTML tagini yozamiz. HTML tagi tarkibiga head tagini kiritamiz. Web sahifamizda sarlahasini kiritishimiz uchun esa title tagidan foydalanamiz. Buni esa oldin ham aytib o'tganman. Keling, artich.uz deb kanalimiz nomini beramiz. Hozir esa dasturni sal kichiklashtirib browserni online qilib qo'yamiz, ko'rib turishingiz uchun. Endi esa body tagini kiritamiz. Keling, HTML taglariga CSS qo'yishni birinchi yo'lini ko'rib chiqamiz. Ya'ni hozir taglarga inline tarzda CSSdan foydalanamiz. Sol uchun keling div yaratamiz. H2 katta sarlavha matnini kirdik. Keyingisi misol P bo'ladi. Inline deganda biz mana shu tagni o'zida CSSdan foydalanamiz. Ya'ni style attributini qo'yishgan holda style sol uchun unga background fon rangini bermoqchi bo'lsak background color. Keling red qizil rang. Yoki bo'lmasam keyingi fioletividan foydalansak ham bo'ladi. Nuqta vergul tashlaymizda keyingisi sol uchun color. Ya'ni tekst o'ziga rang beramiz. White. Ozgina padding qo'yamiz. Mana pixel. Mana bunda. Keling keyingisiga ham sol uchun bunga ham style. Background color. Sol uchun red. Nuqta vergul tashlab keyingi nimadan foydalanamiz? Color white qilamiz buni ham. Buni ham padding beramiz. 5 pikselni sol uchun. Endi
divga sal qo'shamiz. Sal. Bunga ham background color. Bunga ham red misol uchun. Keling. Like. Shoshma. Boshqa bir rang beraylik. Ko'zga tashlanadigan rang. Keling, bunga ham padding qo'shamiz. 10 piksel. Mana bunday. Mana ko'rib turganingizdek, hozir biz inline tarzda HTML elementlarga CSS'dan foydalandik. Endi esa ichki CSS'dan foydalangan holda HTML teglariga stil berib ko'ramiz. Misol uchun bularni olib tashlaymiz. İçki CSS deganda biz HTML'ni özde head tarkibida style tagini kiritgan holda foydalanamiz. Style shu tag orasida yani CSS'dan foydalanamiz. Misol uchun divga agar biz stil bermoqchi bo'lsak, agar divda nomini yozamiz, div va mana bunday belgini qo'yib shuni orasida esa background color deb yozamiz. Sol uchun red, yana o'sha yo'lni nuqta virgul, pastdan color white, nuqta virgul, keyingisi esa padding 10 piksel. Endi sol uchun H2 ga stil bermoqchi bo'lsak, yangi qatordan H2 nomini yozamiz, qavsini ochamiz. Keyin esa sol uchun font size, ya'ni font size qo'shamiz. Razmerini katta qilamiz. O'ttiz piksel, mana bunday. Yo'q bo'lmasa, shrift beramiz. Font family. Endi esa paragrafga nima beramiz? Stil beramiz. Keling, P. Bunga ham sol uchun font size qo'yib ozgina katta qilamiz buni ham. Text shadow beramiz, soya misol uchun. Bir piksel, bir piksel black yozamiz rangini. Mana bu. HTML elementlariga ichki CSS'dan mana shu tarzda foydalanamiz. Endi esa CSS'ni tashqi yo'l bilan qo'shamiz. Buning uchun ichki CSS'ni o'chirib tashlaymiz. Endi boshqa bir fayl yaratamiz. Bu faylimizda qanday nom berishingizdan qat'iy nazar, oxirida nuqta css bilan tugashi shart. Mana faylimizni yaratdik. Endi brackets dasturini ikkitalik o'ynaqlamiz. Mana bunday ko'rinishda. Mana bu css, bunisiga esa html papkasini tashlaymiz. Endi CSS faylini HTML fayliga bog'lab qo'yamiz. Ya'ni link. Rel style sheet. Href atributdan foydalanamiz va CSS'ni ustiga bir marta bosamiz. Mana bunda. Hozir ushbu teglarga stil berib ko'ramiz. Misol uchun H2 ga stil bermoqchi bo'lsak, H2 ni nomini yozamiz. Mana bunday qavs ochamiz va
color beramiz. Misol uchun color red ko'zga tashlanadigan nuqta virgul tashlaymiz. Keyingi qatordan fon rangini beramiz. Misol uchun background color. Fioletga qilamiz. Yo'q, keling o'zgartiramiz buni. Misol uchun blue qo'shaylik, ko'k rang. Mana bunday. Nokta virgül kimisi mesela padding 10 piksel bana bunu şimdi p tagimizga sil beramiz yangi qatordan p ni yozasız ve özünü kaosu donuşamız sol üçün bunu font size beramiz yani razmer font keling 20 piksel beramiz. Keling 40 piksel beramiz. Ayo, anchagina katta bo'lib ketdi bu. 25 yetadi. Endi rangini beramiz, color. Sol uchun buni blue, ya'ni ko'k qilamiz. Serif beramiz endi, font family. Verdana misol uchun. Mana bu nuqta virgul. Endi divga stil beramiz. Div qavsini ochamiz. Bu oddiy qavs emas, boshqa xil ko'rinishdagi qavs bu. O'z nomi esimdan chiqib qoldi. Background color, fon rangi. Mana bu nokta virgül keyingisi padding beramiz 20 piksel mana bu margin beramiz endi shoshma 0 piksel mana ko'rib turganingizdek hozir biz HTML elementlariga tashqi CSSdan foydalangan holda ushbu taglarga stil berdik. Mana do'stlar, sizlarga hozir HTML taglariga CSSni 3 usul bilan qo'llashni ko'rsatib o'tdim. Bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Agar ushbu darsdan o'zingizga biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang. Kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi video darslarimizga ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.